Так, do'stlar, efir o'chib qoldi. VPN orqali kirdim hozir. Endi ertaga yana bahona qilib o'chirib qo'ydi prime efirni degan gaplar bo'lmasin. Boshqatdan kirdim. Endi savollaringni mana o'qisam bo'ladi, chunki endi menga ko'rindi. Kim nima deb yozayotgani? Uzbom. Va alaykum assalom. Tak. VPN orqali kirgan bo'lsa, bu hozir tak qayerdan kiradi bundan? Nima? Hozir. Qanaqa kiradi bu efirga? Vitif, efirs komil. Vaiti diyapti. Vaiti, vaiti. Totten, totten. Hala. Mana. Mana, kom. Yo, zapros taşaş keres, ye? Zapros taylada. Tak, mana indi kotup komasa gaplaşamız, yüzme yüz. Alo. Komil. Komil. Bratishka. Primoyga qo'shdim Komilni hozir men. Pastdagi qop qorayib turibdi, o'sha Komil bo'ladi. Lekin Alo. Komil. VPN orqali kir, bratishka, VPN orqali, VPN. VPNni kulchat qilamiz. Keyin Nasim akani Instagramiga kirib, prime efirga qo'shilib, uzrimizni so'rab qo'yamiz. Juda go'zal bo'ladi keyin. Komil yirtadi sani deb yozibdi. Vayli yirtsin. Voy. Yirtsin, rasm yirtadi faqat boshqasi. Uzoqdan turib faqat rasm yirtamiz, ha? Faqat rasm yirtamiz. Men unaqa nima deydi, o'sha detski, men panyatkam detski emas, do'stlar. Keyin birinchi prime efirimga qo'shilmagan aka-ukalar bo'lsa, boshqatdan qaytaraman. Samarqandga tug'ilib o'sgan aka-ukalar, jigarlar, umrlaringda meni eshitmagansizlar, bironta viloyatni yoki tumanni yoki millatni ajratganimni eshitmaysizlar ham. Samarqand desam butun samarqandliklar bir nima bo'lib qolmaydi. Men Samarqandga dedim. Chunki komil samarqandlik ekanligini yaxshigina bilaman. Bilmadim endi sizlar qanday tushunyapsizlar. Hatto kimdidir tishi bo'lsa, bemalol men bilan savol javob lichni seviyasiga chiqib gaplashib olishimiz mumkin, libochasiga. No kibrda emas, maqtanishda emas, do'stlar. Umrimda hech qachon tuman, viloyat ajratmaganman. Umuman. Prosta eslaringda bo'lsa, Erik O'zbekiski shapalak beraman deb o'sha boshqa Dog'istonlikka, keyin Tojikistonlik ukalarimiz, jigarlarimizga O'zbekiski shapalak deb prikol qilganiga men prikol qildim. Hazillashdim. Hazilni tushunmadi. Hazilni seriozni qabul qildi. Da men realni hazillashib, endi bratchkam, ukam deb hazillashib o'sha Rustamga hazillashib bir istoriya qo'yib edik, lekin nahotki endi bilasizlarmi, hazilni kimlar tushunmaydi? Men endi bunday o'ylab qarasam, hazilni faqat puli ko'paygan, yangi boylar yoki ashi oshib toshib ketgan insonlar o'sha pul ko'pligidan o'zidan faqatgina seriozni odamlar deb yasab bo'ladi. Bechora kambag'alga qancha hazil qilinsa,
o'shancha hazilni ko'taradi. Lekin o'sha pulvorlarni ko'piga qarasalaring, g'uddoy birodar. G'uddoy. Uni puli ko'p, u vashi seriozni odam. Hazil huzunni tushunmaydi. Xohlasa hazil deb, xohlasa chin deb tushunadi. No, komil. Hozir YouTube'ga chiqib, menga o'zicha vizif taylabdi. Qacha vizifni men tashlagan edim. No, prikol qilib hazillashib tashlagan edim. U yosh, meni vesimga to'g'ri kelmaydi. Meni vesimga to'g'ri kelmaydi. Haqiqatan ham bir shapati, ikki shapati bo'ldi, все. Boshqa hech narsa kerak emas. No, men uni pazor qilisham niyatim yo'q. Hurmati joyida, lekin bratishka YouTube'dan videongni o'chir deb men Drake'ga yozdim, o'ziga xat yozdim. Telefon nomeriga umuman tusha olganim yo'q. Hatto nomerni almashtirganmi? Bilmadim. Beg'ir Rustam o'rtaga tushib, bo'ldi qo'yinglar, indamanglar. Suda-suda deyapti, lekin men Rustamga ham aytdim, Rustam, O'zbekistonda sherlar jangini qilyapsanmi? Da. Mayli. Men agar Komil o'ziga agar raqib topolmayotgan bo'lsa, mayli, shapotisini chiqarib beraman men. Lekin men bilan chiqish uchun ringga ko'proq trenovka qilish kerak bu bola. Juda ko'p trenovka qilish kerak. Ko'ti terlash kerak qo'pol qilib aytganda. Keyin direktga uyalmaysizlarmi? PR qilib degan aka-ukalarimiz. Men piar uchun rasmimni yirttirib, o'zimni haqoratib qo'yadigan odam emasman. Buni yaxshigina bilib, tushunib olinglar. Piar uchun men rasmimni yirttirib o'tirmayman. Kerak emas. Men piarlarim o'zimga yetadi. Men sizlarga Ahad Qayumov emasman. Keyin menimcha vizit taylaganiga bitta menimcha hozir o'zimga javob topdim. Menimcha shu soqolimni olib ana yosh bola bo'lib ko'rinayapman shekilli ko'ziga. Nima mayli. Lekin hozir hozir men necha marta qo'shdim primoy efirga, lekin primoy efirga tusholmayapti. Chunki VPN Komil meni ko'rib turgan bo'lsang, bratishka, VPN ni kulchat qilamiz. Primoy efirga qo'shilib Nasim Xolov aka, akajon, kechiring meni. Akam jonim. Bilmay bu ishni qilib qo'yibman. Men hazildan PR yasab yuboribman. Deb videoni o'chiraman, akajon, desang, hamma narsa joyida. Men hammani oldiga mana ukajon, seni kechirdim. Hatto kechiribda, ana bu choxim chiqib yo bir narsa bo'lganim yo'q. Lekin men hayron qolayotganim shuncha vaqtgacha bironta blogerdi yoki jurnalisti duhi yetmagan edi vizif taylashga sola sol qilaman deyishga bilmadim qayerdan muncha duhdi oldi kimdir yo o'rgatib turibdimi yo piar uchun ertaga shapoti yeyishini bilmay qolyaptimi agar piar qilayotgan bo'lsa Komil aka nomer adin deb o'zi nomer adin bo'lsa nomer adinligini ko'rsatsin keyin Toshkentga ushlab olsam unday qilaman bunday qilaman deydigan ana detski gaplarni yig'ishtiramiz Komil. Yig'ishtir. Bratishka. Yeb qolasan. Sharmanda bo'lib qolasan. Hozirdan chotki bitta uzr akajon hazillashdim deb qo'ysang, addish uchun ko'ngildan tushunaman, lekin bizni ko'rib turgan YouTube'dan, Instagram'dan, boshqa tarmoqlardan bizni ko'rib turgan aka-ukalarimiz rosa xafa bo'lishyapti. Nahot sizlardan kutmagan edik. Yo bu piarmi bu? Nimaga bunday qilib birovlaring sharmanda qilyapsizlar degan gaplarni ham aytishyapti. Agar kechqurungacha qilgan YouTube'da qilgan efiringni o'chirmasang, YouTube'da qilgan narsangni o'chirib qo'ymasang, ishonaver, men ham YouTube'dan ham endi ответ qilaman, u qilaman, bu qilaman emas. Mayli, senga YouTube orqali javob berish kerak bo'lsa, raz senga PR kerak bo'lsa, promotor kerak bo'lsa, men qilib beraman. Promotoringni ham, PR-ingni ham i orqasidan bittagina zdachi degan narsa bor. O'sha zdachi bitta shapotingni ham beraman men senga. Ana keyin chisti muzskoy bo'ladi. Da, YouTube'da chiqib, Instagram'da kutyalan qoldim dedim. Yo'q, mana hozir shortikdaman.
Mana. Shortikda ertangidan boboqqa ish tondik yeb, mana. Qalaysiz okam, tema nima bo'lyapti? Deb yozgan aka-ukalarimiz. Aka, Surxondaryodanmisiz? Qaytmang. Do'stlar, men bitta narsani aytib o'taman. Meni shunaqangi aka-ukalarim bor, o'sha Samarqandni o'zidan ham. Samarqandni o'zidan ham. Shunaqangi aka-ukalarim bor. Ular meni qachon hazillashdim? Qachon chin gapirdim? Meni o'zi har doim ko'rib, kuzatib yurgan aka-ukalarim biladi. No, lekin men hazillashganimni, kulib hazillashganimni bilib turib provokatsiya qilib Surxondaryoni Adelni, Qashqadaryoni Adelni yoki Surxondaryoni Adelni qiladigan pridurik. Men senga dirs-dirs shapotingni beraman, o'zingga kelib olasan ukam. Mayli, men seni urish niyatim yo'q. O'zingni bosib olgin. Mana hozir agar qo'shilgan bo'lsa, mana vizit taylagan, men o'zi vizitga qo'shaman. Lekin ko'tarmayapti. Ko'targani bilan ulana olmayapti. Komil. Ukam, ukaginam. O'zingni bosib olgin. O'zingni bosib ol. Sendan zo'ri ham, zo'rlarni ham duhi ham yetmadi, qo'lidan ham kelmadi. Avvali bizni shunday zo'r qilib qo'ygan, ko'kragimizni kerib qo'ygan, oyoq qo'limizni but qilib qo'ygan hammamizdan zo'ri bu Alloh bo'ladi. Allohni o'zi hammamizni kimni qanaqa qilib qo'yishi, nima qilib qo'yishi, kimni ulug' kimni pastroq qilib qo'yishni ham Allohni o'zi biladi. Nega men uzr so'rayman? Komil. Men hozir men qo'shayapman, prямой efirga qo'shil, ratishka. Bo, bo'lar ekan u. Qani endi? What on, Komil? Qani? Gide? Gide, Komil? Nima O'zbekistonda yaxshi ishlamayaptimi? Ha? VPN orqali ishlatish kerakmi? Hozir mana qapqara bo'lyapti. Qapqara. Ha? Komil. Mayli, bilmadim, endi seni gaplaring eshitilmayapti ham. Ko'rpani ichiga kirib oldingmi? Bilmadim, ukaginam ko'rpani ichidan chiqib, svetni yondirib, hamda prямой efirga gapirgan, qo'shilgan bo'lsang, yana chiqib ketdi yana. Sizda ishlamayapti internet. Menda Wi-Fi chotki ishlaydi internet. Internet yaxshi ishlaydi. VPN siz zo'r ishlayapti. Da, tim bo'li VPN siz zo'r ishlayotgan bo'lsa. Komil, ukam, ukaginam. Surxondaryo. Yo'q, yo'q, do'stlar. Mana shu yerda xato. Mana Surxondaryolik Kamronbek Jabborov, ukaginam. Bu SMS'ingizni o'chiring. Yig'ishtiring, boshqa hech qayerga yozmang. Akammisiz, ukammisiz? Surxondaryo unda qiladi. Surxondaryo bunday qiladi degan gaplarni eshitmang aka-ukalar. Chunki men Samarqandlik aka-ukalarga ham xuddi shu gap. Samarqand nomer adin, Samarqand bo'llar unaqa, Samarqand ezadi, yoradi. Da, omadlaringni bersin. Lekin Samarqand bilan Surxondaryo degan gapni umuman yig'ishtirib tashlaymiz. Umuman hozir bizlarni ko'rib turgan Samarqandlik bilan Surxondaryolik bitta kvartiraga, bitta joyga ishlaydigan aka-ukalarimiz bizlarni deb sporlashib, bizlarni deb urushib, bir-birovni shapotilab, shapotisini berib, bir-biroviga pichoq ko'tarib yugurishmasin. Yugurishmasin. Samarqand bilan Surxondaryo umuman adilli narsa. Umuman adilli narsa. Bu yerda ikki kishini spori deb
kishini bir tushunmovchiligi deb boshqalar har qanday narsaga bormanglar. Bo'ldi. Surxondaryo, Qashqadaryo, yoki Qashqadaryo, yoki o'sha Samarqand har doim krasavchik zo'r ishlarni qilib birga hamroh bo'lib chotki yurishgan. Lib bu yerda. Zo'r yurishgan. No da endi bu bratishka tushunmabdi meni. Men hazilimni ko'tara olmabdi. Yoshlik qipti. No, mana hozir o'ziga aytyapman, o'ziga svezga chiqib qolmaganimdan. Meni kirib turib eshitayotgan bo'lsa, qani? Qani kim bor? Qani endi bu Komil? Qayerga yana isparinya bo'ldi? Yo'q. Qani bu Komil? Hozir. Qo'shaman hozir prima efirga. Shu bo'lmayapti-da, u ko'tara olmayapti-da. Men prima efirga qo'shayapman. Lekin qo'shila olmayapti. Правильно, брат, deptiler. Da, вот. Hop. Так. Komil duhka o'tirdi deb yozibdi komentariya. Tak. Salom alaykum, salomat bo'ling. Salom alaykum, salom alaykum. Komil. Meni eshitib turgan bo'lsang, meni eshitib turgan bo'lsang, sen kechqurungacha muxlat. Videoni o'chirib, uzr so'rab video qilgin. Xullas, Instagramda iloji bo'lmayapti. Instagramda iloji bo'lmayotgan bo'lsa, beringlar menga. Telefonni bering. Telefonni beringlar. Nomeringni yoz, nomeringni. İşleyken nomeringi yoz. İşleyken nomeringi de etmeyeyim. Vizif kılama ben seni. Oz telefon kılama bana. Olmalı oldu ki. Hemen eşit seni yapayım. Etmeyin nomeringi taşla. Hiç kaçan huzur söylemeyim ben. Hiç kaçan huzur söylemesen şapotingi yiysen bola. Şappatingni beraman bola aytib qo'y. Uzr so'ramasang. Sendan zo'rlari ham uzrni so'ragan. Tak, 90'lik. Tak. 467. 467. Tak. 067. 607. Ben de kiliseye koşup yazıp alıp çizip olmayayım bana. Alo. Alo. Ha, Zoravon. Ha, Tolga'nın. İyi. Tülkanım. Ha, Zoravon. Ne? Selamun aleyküm. Aleyküm assalam. Ha. 2 yaş, kattadır, 3 yaş mıydı, kutu bulardı. Ha, bu 2 yaş göstereyim. Ha, şimdi yine gebleşelim deyip ben de, onların oldu, kuruşku, cancel kıvamsın. Rinde? Allah'ım. Ben kulgum kelattı ben şimdi bollar ya. Bu Böyle, pulunuz kupayıp gitti mi? Doğru yaptı kulübü bile kabul kılardı. doğru yaptı kulgu bilen kabul kılardı bu oddi numara neydi? Bir sal yine oğur yengildi körgen sal sabracat kıladigen öyle bir kapıradigen insanlar kulüp kabul kıladı. Pulin köpeygen böse okem. Pulin köpeygen böse ana kamağallar köp. Beş respublika boyunca. Xudoga shukur qo'limizdan kelgancha kambag'allarga ham kambag'almaslarga ham yordam berib yuribmiz. Hop. Bu boshqa tema. Bu boshqa tema. Xo'sh. Xo'sh, Rustam Rahmonov keldi, vizit tashaldi. Xo'sh. Vizit qabul qilgan siz bo'lasiz, Soqoltoy. Ey, menga qara. O'zingga bo'laver, vrachga. O'zingni bo'laver. Sen Nima mavega bo'ladi, o'zim bo'laveraman. sen videongi o'chirib, kechirim so'rab video qilib qo'ygin. Videoni hech
uçurmayman, hiç kaçan odan zor Şapotingi veremem bulamam. babasam o bola. Şapotingi veremem. Özünde bası bol. Spak oyna. Uzunluğunu söyle. Akacım ben boy bop getip bağım. Hazırlığınızı düşünme kopam. Keyin ben bilip bilmeyi provokatçı koyup bağım. Surkandarı oğlan Samarkand'ı deyip. Keçirim sorab. Amin hazırlaştım ko ben buna sana. Bazı 20 sekunde yeter. Kako kırçınlama yiğit pokorun. Abi ben yakaram ha sana bu YouTube'da publikaki oynayıp hakkında yapış niyetim yok doğrusu. Bir ek şapotu kepsi spak oynar. Tinçkine kekinde bir pana pana diyorlar tayyiplen kekinde. Ek şapotu yiyip uzun söyleyip inleme ketkin böldü. Zor böyle hamas. Güzel böyle. Hayatını güzel kıbır ama ek şapotu bilen. Üç, dörtte beş. Gel yürüp bana. Ha. To'rtta besh ikki soatini yo'qib qo'ysam qanday bo'ladi? Shunday moshiningizdan boshqacha moshinga aylantirib qo'ysam. Minomiga olib qo'ysam moshiningizni. Davom qo'lingga kelami, duxinga yetadimi? Aytdim-ku, Toshkentga borganimda oldimdan chiqib qolmang dedim. Hurmat qilib gapiryapman. Davom oldingan. Men qizil gilam taylab kutib olaman seni, bratishka. Konnektor 400 kilometrdan keyin sher. Ajdar sher borgandan keyin qizil gilam kutib. Nima direktingga yozdim, menga javob qaytarmading? Men senga yozdim, nima kirib o'qimading, xatlarimga javob bermading. Men senga yozdim. Nomeringni tayla, ko'p sakramagin bola. Obunachilarimga javob qaytaraman, mayda chuyda odamlar bilan vala akida qilib o'tirmayman. O, biz hali mayda chuyda bo'lib qoldikmi? Katta bo'lmaydi. Bu bola nima qilsam bo'ladi bu bola? Komil. Ko'p o'qib aytaman, bratishka. Hop. Videongi o'chirib nima edilni uzr akajonim tushunmabman men sizni tushunmabman akajonim deb bir ikki marta uch marta aytib yuborgan ketma ket aytib yubor video qilib akajonim deb yuborgan men sizni tushunmabman siz mendan oldin ko'p turistik yirtgan ekansiz men endi kirib keldim YouTube'da umuman publikaga o'ynashga akajonim deb kechirim so'rab video qilib chiroyli qilib qo'yasan men keyin men senga aytaman ukajonim bu hazil edi seriozni qabul qilib yuboribsan rossiya she'rlar jangiga chiqmoqchi bo'lsang publikaga o'ynamoqchi bo'lsang men seni o'ynatib qo'yaman o'zimda raqqoslarim bor muzikalarim bor ha jinlarim bor ha Nasıl aka? Aka deyip kurmak gibi yapıyorum aka. Gak koyuyor, kupol yapıyorum. Ben size surkanları mı surkanları mı? Naman yemme, naman yemme yürüyüyorum. Çiğen yok aka. Ne kadar? Siz ne kadar? Öz puan huyundu kesip taşıyamam. Bırak çıkar. Ne oldu? Normalini yapar, normalini yapar. Sen o zaman primo efirde yapılış yap. Biz bilim oturup sen mi özün? Ne? Kral etme Instagram'ı. Primo efirde yapılış yapkanımız bile sen mi? Men qara. Bosib yurgan bosib qo'yaman. Bosilib qolasan. Qaraldim-a, bitta kichkina bolachani olib chiqdingiz-ku, zallarga bordingiz. Erali seni shapotingga berib oladi. Men oldingacha yaqinlasha olmay qolasan. Tirirovka qildingiz-ku, Eralini yoniga qo'shilib qo'ying o'zingiz ham. Tirirovka qilsangiz, zinalardan tushib chiqing-chi, arva qilasiz, qorinlar yo'qoladi. Men qara. O'zi maydagina bir bodringchasan, uka. Maydagina bodringchasan. Ko'p o'yin qilmaganday bo'lku. Obunachilaringdan kechirim so'rab men provokatsiya qilib qo'ydim. Kechiringlar. Men bilmay bilib bilmay kisamga pulim ko'payib ketibdi. Hazil tushunmay qolibman. O'sha hazilda endi chim bo'lib ketmasin. Chapotimni yeb qo'yishim mumkin. Erta Toshkentga borib. Nasim aka menga chapotni berib tashlashi mumkin. Uzr. Uzr deb
O'sha orqaga burilmay, shu olding bilan chiqib ketasan-da. Pochchalarda oldan qanday chiqib ketadi? Obunachilaringda oldan shunaqa chiqib ketgan. Uzr. Uzr de, orqaga yurib. Etiske gaplar bo'lyapti. Birinchi sinfda o'qib yurgan vaqtim so'qmas. Ratishka, endi mandayda, men senga hozir sal hazilomaqib tushuntiryapman. Tushunmayapsan, tushunishni xohlamayapsan. Hazilomaqib, mana odamlar o'sha piar deb o'ylagan odamlari mayli piar deb o'ylab qolsinu, bu narsa yopti yopti bo'lib ketsin degan ma'noda aqlimni ishlatib senga chiroyli gaplashyapman. Lekin sen bola, haqiqatdan ham puling ko'paygan bo'lsa, haqiqatdan ham puling ko'payib, ana hozir ro'zg'or qilyapsanmi, nima qilyapsan? Mayli omadingni bersin, ro'zg'orlaringiz zo'r bo'lib, pullaring ham ko'payib, erta samolyot sotib olib, bir qarasi Dubayga, bir qarasi Misrlarga borib kelyapsan. Omadingni bersin, bratishka. Men faqat havas bilan qaraganman hammaga, lekin aytib qo'yay, sen umringda bitta xato qilding, o'sha xatoni tez qaytarib olgin. O'sha qilgan xatoing bir umr senga o'zingga belingni sindirib qo'ymasin. Sen bekor qilding, sen bekor qilding, men bilan o'ynash. Tushundingmi? Nima bo'ladi yana. Yana nima bo'ladi? Yo'qayaptida menga. Mana yozyaptida odamlar, mana Komil bitta uzr de bo'ldi tamom deyapti. Все. Haqiqatlanam mana. Mana yozyapti hozir. Hozir. Obunachilar. Men obunachilarim qanaqaligimni biladi. Men hech qachon uzr so'ramayman. Aybim bo'lganda hech qachon PR qilmaganman. 2,5 yil ichida YouTube'da, Instagram'da blogerlik qilib. Hech qachon aralashmaganman. Burnumni ham tiqmaganman. Odamlarni kotini ham kovlamaganman. Prosta men aql g'olib bilan ringga chiqaman. İyi oldumdan chiqib Bu qolsa. yetmaydi senga, bir aka bironta bir yaxshiroq tirnovichni bolalarni olib kelgin. Meni o'zim trenirovka qilib yuribman 1 yildan beri. Shu oldimdan birontasi chiqsa, shu javob Oo! qildirishga pulimni ishlataydi deyapman-da. Pulim ko'payib ketganmi? Shu sizni jog'ingiz uchun ajratib qo'ygan pulim bor-da. Yarim uchunmi? Ha. Nech pul ajratib qo'yibsan? Yetadi. Yetarlimi? Sen şu yoğumda operasyon kıldırmayla şu pulda. Ne? Mali şu pulin köpeği gitti seni. Ben pulin de optur borku. Orkana tıkıp koyamam. Birinciden. İkinciden. Pulin köpeği gelmese. Keyin ikinciden işte bir umur özün afslanıp yürümekten obunaçlarında olduğu uyalıp men bilmay bir ish tiqib qo'ydim. Bilmay mana shu ish tiqib qo'ydim. Endi kechiringlar. Deb bir umr yurasan mana shu galdirab, gildirab. Men senga aytib qo'yapman. Ha, mayli maqtanishing bu, lekin haqiqatdan ham agar oldimdan chiqsang, yomon shapotingni berib tashlayman. Bo'ldi. Shapotilab, shapotilab YouTube'ga qo'yib yuboraman. Tushundingmi? O'zing bilan mana bir ishchilaringni olib yur, kameraga olib yuradi-da, shu kim shapot bersin, kimdir olib qo'yish kerak xalqqa. Ha. Ha. O'zing bilan mana bu bolalarni olib yur, mana operator bolalarni, yoningdagi mana akalarimiz bo'ladi, ukalar bo'ladi, taniymiz. Shularni olib yur, shu tez olsin-da shu kameraga shunda qanday kelib qolganini ko'rib olib. Ko'rasan, mana bu yerda yozishyapti hozir. Narsim aka, bu PR qilib o'zini podpischi ko'paytirmoqchi deb. Sen podpischi ko'paytirmoqchisan. Osilib, osilib. Aytmaysanmi, uka, menga patrichi kerak, tam. Karochini piar qilishim kerak. Menga kimdir gapirsa bo'ldi. Ayniqsa patrichi ko'p bo'l, bironta takoy normalni blogerlardan patrichi ko'p dey, takoy blogerlardan bitta gapirib qo'ysa bo'ldi. Begini o'zim chichib yuboraman deb aytmaysanmi? Kerak bo'lganda patrichi. Qo'limdan kelar patentni ko'paytirish. 300 mingta obunachim bor YouTube'da, Instagram'da. Yetib olishingizga hali ancha bor. Menga yetib olishga. Men Instagram'ga qiziqmayman birinchidan. Umuman qiziqmayman. Instagram'ga vaqtcha qiziqmayman. Bir qiziqdim, 300 yil. Mana TikTok'ga ham qiziqmayman. Bir qiziqdim, mana 380 mingta mana nechta TikTok'ga patentchik bor. Men u bilan maqtanmayman.
maqtanadigan narsa emas bu narsa. Lekin yosh bo'lasan, yosh bo'lasan, tayog'ingni yemasdan oldin, sharmanda bo'lmasdan oldin, obunachilaring, fanatlaring oldiga sharmanda bo'lmasingdan oldin, sekingina uzr, akajon, akajonim, uzr, o'sirib qo'ydim shu joyda, zasrat qilib yubordim, tikib yubordim, все, uzr, deyish kerak, все, bo'ldi. Men ukamjonim, seni kechirdim, deb qo'yaman. Ortiqcha gap, deyishni deyishini, uzr, uzr qilmaylik. Mana men ringga tayyorman. Chiqaman. Kim tayoq yesa, ayla uzrini O so'raydi. ringgacha bormaysan o'zi borku, o'zi bir ringgacha bormaysan. Sen men bilan yuzma yuz kelsang uji borku, ishtoningga qo'yib berib yuborasan. Yo, Oy, men serioz aytyapman. Men sen men oldiga yaqinlashganingda uji mana 7 metr, mana 6 metr, 5 metr bo'ldi shu vording, все. Bo'ldi. To'g'ri-da? Tushib yuborasan. Ne kadar indi? Ne indi? Sakolunu öptü, yaş bala öptü. Yo yo yo, sen şartın mısın? Sen özüm, sen hep de zor yolunu ay tamam mı? Özüm bana bırakışken var, Erik. Böyle sen bana hemen pampers tokup yürüyordu, pampers kaz yürüyordu. Erik ay tamam böyle sen kötüydü razı mı benim tabi ön altıma 20 ama bu sekerek. Sen ırk etken sen kıl. Obunachilarni ham Samarqand Surxondaryoni ham qo'shmang. Ay, prichom bu yerda Samarqand, Surxondaryo prichom bu yerda? Sen Samarqandda yurganliging uchun, Samarqandda tug'ilgansan. O'sha uchun men senga Samarqandga dedim. Ha, maktabga necha bilan o'qigansan? Maktabga necha bilan o'qigansan? Bir yarimda maktab bormaganman men. Maktab bormagansan? Yo'q. Ha, sendan haqiqatdan ham PR chiqadi bo'lmasam. PR chiqmaydi. Faqat qayin bo'lib ketibsan-ku, bratishka. Alanca bor men bo'lishi kerak. Sen ahad qayin bo'lmasan. Nima qilding? Kutun tagidan o'tdingmi? Menga qara, o'zingni bosib olgin. O'zingni bosib ol, normal tilingga silaydi qiyin. Tilingga. Jasur Mavlonov. Nima qildi Jasur Mavlonovni? Normal ishini chotki bajarib yuribdi. Ne öptü öptü kıyanım yok oğlu. Tilinga silidi tıkayım bola. Şapatını yaman katısını yiyor orasan. Oldu. Ben seni ahat kayım seni ağzına tükürüptü. Piyarçı öp geçsen diye kendim yok hala. Böldü. Tilinga silidi tıkayım bola. Her bir tek yaparken yapayım mı? Bu primo eferde yüklap koyamam. Ken oldum ya ki keçirim söylegen paytayım. Har bitta gapingga so'rab olaman bola. So'rab olaman. Samarqand, Surxondaryo dema vabshe, pridurok. Samarqand, Surxondaryo dema. Boshqasi kerak emas. Men nasib Yengaligini qaranglar buni. Samarqandliklar davay deb o'tibdi. Ne kadar Samarkandlikler davay deme sen kirişen git kogan seni. Yok Samarkandlikler davay demeyim ben. Samarkand Surhanları bizler huzur sorayımız obunatçılardan ular için. Lekin aslında huzurda siz sorarsınız gerek. Siz provokasyonu boşuna geldiniz. Oğlum ben. Ben sana hazırlaştım oğlum. Ey, çünkü açığım çıkarttı da volku. Urup jahin da ayırtlarasan da ama beka kem ama beka urup jahin da ayırtlarasan mense sıvı oluştu.
Amerika'ya korun pökke Tülkanon dedik. A sen özün bile suga batırılırken Tülkanon mu yok sen ki? Şişip. Kolkanan, yırtaman dedim, yırtaman. Ringe yapılacağım. Bu Ringe oğlundan çıkıp olsan, bu uzun düşüyor olmaya sen korkamayacağım. sırama o pridurk sen sırama dedim ben sana. Sen sırama. Önce telefon uçardı. Baktım yok. Ha, bugün götürgen sen de ha. Ha, kuramız mayla, kuramız. Sen bile o zaman eferdenken gaplaşı olamız. Telefonu uçadı kımagen. Şu mobilet. Uçur telefonu. Samarkand davay. Krisalar diye bozuktur. Nima gap o? O nima gap? Dostlar. Yozmanlar. Samarkand. Surxondaryo degen gapni yozmanglar. Ikki kishini bo'layotgan spor, kelishmovchiligi, tushunmovchiligi hech qanaqa. Umuman esdan chiqaringlar Samarqand yoki Surxondaryo yoki Qashqadaryo degan so'zni. Esdan chiqaringlar. Yo Komil denglar, yo Nasim denglar. Bo'ldi, so. Boshqa hech qanaqa gap yo'q bu yerda. Astag'firulloh dedilar. Endi shuda endi yosh bola nima qilasizlar endi? Bu yosh bola mana kirib ko'ringlar da oxirgi videosini Nasimxo'lov senga atvet deganda puli ko'paygan bo'lsa ko'rsatib qo'yaman unaqa pulini. Kimni jag'ini ayirib, jag'ini sindirib, o'shani operatsiyasiga pul tayyorlab qo'yibman deydi. Odam ichida kulgisi keladi-da, nahotki bilet. Ha, o'g'lim bo'lsang. Do'stlar, iltimos sizlardan. Tortishib o'tirmanglar, tortishib o'tirmanglar. Hammasi normalniy, shapoti bilan bitadigan ish. Hammasi zo'r, go'zal. Boy qachon deb yozdilar. Endi do'stlar, to'g'risi boygacha bormaydi. Shapotisini beraman, uzrini so'raydi. Men uni YouTube'ga qo'yaman. Boygacha bormaydi. U boy bo'lishi shart ham emas. No, ras, haqiqatdan ham sizlar, davay. Boy bo'lsin. Ko'raylik deydiganlar, men ko'chaga ham ishimni bajarib olaman. Menga ja publikaga o'ynash shart emas. Nurras sizlarni o'zlaring ham shu narsani xohlaydigan bo'lsalaring, pajalista. Ko'chada ham ko'rsatib qo'yaman, ringda ham ko'rsatib qo'yaman. Boshqa gap yo'q. Komil, oxirgi gapim, yaxshilab diqqat bilan o'ylagin. Agar Komilni mana obunachilari ko'rib turgan bo'lsa, Komil yoshlik qilib shunday chiqib, mana rasmlarni yirtib, o'zicha atvetlar qilib tayladi. Unga u bolaga yaxshilab tushuntirib qo'yinglar. Agar rost tushunmaydigan bo'lsa, keyin menga aytasizlar, tushunmadi, bo'ldi, yosh bola ekan. Haqiqatdan ham shapotisini berish kerak ekan bu bolani. Ko'raver desalaring, уже bo'ldi, ber o'zim ham nastroy qilib turibman. To'g'risi. Hatto bu bolani bir yaxshi ko'rib, ukam yaxshi ishlar olib boradi. Deb bir ikki marta bir o'tirganmiz, boshqaganmiz, lekin bilmadim. Rost pul ko'paygan bo'lsa, o'sha pulni haqiqatda qilib qo'yishini o'zim ko'rsatib qo'yaman. Sog' bo'linglar, gaplashamiz. Agar kechqurungacha video o'chirmasa videoni, men o'zim bilaman nima qilishdi.